ko'zimga yosh kelmadi xudo haqqi kelmadi ammo oyoqlarim qaltirardi 1-2 soat o'tgach oyoq qo'lim ishlamay qoldi ichimdan nimalar o'tganini yolg'iz xudo biladi bu abu asining al ahli kasalxonasidagi portlashda 5 oila a'zosini yo'qotganini bilgan Ahmad Ahmad va va undagi Ikki o'g'lim ahmad va mazen shahid ketdi yana ikki jiyanim va akam abdulkarim ham uning bolalari amakisi va amakivachchalari bilan jon saqlash uchun kasalxonaga borishgan ular <gördül> qo'rquv va raketalar dahshatdan odamlarning al ahli kasalxonasidan boshpana topayotganliklarini ko'rishgan britaniya va Qizil Xochning bayrog'ini ko'rib bu xalqaro tashkilotku nishonga olinmaydi uy va ko'chadan xavfsiz deb o'sha yerga borishgan o'g'illari mazen va ahmad 17 va 13 yoshda bo'lganlar bu yerda ahmad uxlagan mana bunisi esa mazenning joyi bu ahmadning 3 yoshlarda bo'lgan paytdagi surati bu esa ahmadning sumkasi alloh rahmat qilsin u huquqshunos bo'lmoqchi edi ular mazinni qiyin sun'iy urug'lantirish yordamida ko'rishgan endi esa uch yoshli o'g'illari faraj bilan qolishgan ular bola-ku, bunga hech bir aloqalari yo'q men o'sha yerda qolayotganlar uchun buning tugashini istayman bolalar yashashsin omon qolgan o'g'lim va onam uchun ham menga boshqa narsa kerak emas ishoning faqat g'azo emas butun dunyo hamma uchun tinchlik istayman biz har bir kishining tinch va omon bo'lishini xohlaymiz كل العالم